Yaxshimisizmi opa? Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Kayfiyatlar qalay? Yaxshi. Kelganingizdan beri ancha yaxshi, o'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Allohga shukr, yaxshiman. Instagramda ko'rdingizmi? Instagramdan ko'rdim. Kim ko'rsatdi? O'zim qarayman, telefon. Ha, o'zingiz ko'rib qoldingiz. Telefon qarayman, mana o'zim. O'tiraver. Ha, bo'ldi. Telefonni qarayapman. Ha, chiqib qoldi. Chiqib qoldi telefon. O'zingizni kasalingizdagi bemor chiqib qoldimi? Yo'q, men просто qarasam, уже bir ayol neden Grijadan koляскамен keldi dedim. Nega больницаga bordim, operatsiyadan natija chiqmadi. Operatsiya istetdim, biroq hech qanday natija yo'q. So'sin bu yerga eshitdim, menda reklama bo'yicha keldim dedi-da. So'sin keyin tag'in aytinchi, tag'i bir qarasam, tag'i bir ayol turgan. U Machadandan dedi. Jenskiy tomondan. Jenskiyni, onda endi bu yoqda da ko'radigan shahar. Deb сөйтмесем bir kuni bir жаңағы молочный железа сондай мастопатиям бар еді. Сосын мен айттым, нетсем кейін тағы да ойландым да, алыс екен, бірақ наманганның да ар жағында болса. Десем, қыздарым да, балдарым да, мама алыс болса, алыс болсын, бар апарамыз, өзіміз апарамын деп, Шымкентте қызым бар. Сол өзі әкеліп орналастырып жатқарып. Ha, kelib yotqizib ketishdi. Әкеліп жатқарып кетті. Ha, yaxshi. Dorilari qalay? Qiydaligi achchiq, bir ichishga qiyin emas ekanmi? Achchisi бар енді, achchisi болғанмен өзің жаның үшін ішесің. Achchisi болса да, не болса да. Ha, yaxshi, tabiiy. Нелері, doktorlar нелері вообще жақсы екен. Hamshiralar. Muomalalari, xabar olishlari yaxshi ekanmi? Endi gap yo'q. Rizo bo'lsin. O, Qozog'istondan keldingizmi hozir? Qozog'istonda ham bormi shunaqa bir tabobat bilan davolaydigan? Yo'q. Endi xudo xolasa yaxshi bo'lib, shifo topib ketsangiz, o'zingiz tomonga yurtingizga borganingizda bir maqtab bersangiz, xudo xolasa. Aytaman uni sirada. Rizo bo'lsin. Chunki sizga o'xshagan bemor bo'lgan, sizni holatingizdagi bir kasal bo'lgan ayollar borda baribir. Qatdan najot topishni bilmasdan yuradi. Tabiladi. Ha, o'shanga bobod uchrab qolsa, tavsiya bersangiz, ular ham kelib shifo topib ketsa sabab. Shunday qilib emdeb, o'shanday qilib nechta любой odam keladi. Любой odam keladi. Biz yoqda bar degan men endi emделіп жақсы болып жатқандар да бар ғой, бірақ больницаға барғым келмейді менің сөзімше. Біздер қартайдық, біздерге укол анау мынау неткен просто травяной лечение дегенсін мен қызықтым да. Балама айтсам, балам айтты, мама бар. Мама бар, апарам, қай жерге апар десең дейді, апарам деп сонымен бәрі нетіп жиналысып, жаңа қызым үйіне келдік. Пойызбен кетейін десем, жоқ, пойызбен 2 күндік жол біздердікі. Шымкентке дейін. Сосын самолетқа мінгізіп жіберді. Қазір 2 сағатта барасың, мама, ертеңіне кете бер. Жолыңыз болсын деп. Alloh shifo bersin. Yaxshi bo'lib qoling. Xudo xolasa tuzalgan kuningiz ham kelamiz. Yana gaplashamiz. Kelishdingmi? Iloyim salomat bo'ling. Rahmat katta. Xo'p, bo'ladi.